Do'stlar, kuniga uydan chiqmasdan 2000-3000 rubl topishni istaysizmi? Unda kommentariyadagi silk orqali FUT65 promo kodini yozib ro'yxatdan o'ting va hozirning o'zida 5000 rublgacha bonusga ega bo'ling. Keyin esa bemalol pul ishlashni boshlang. Agar bizning aytganimizga tushunmagan bo'lsangiz, menga Telegramdan yozing. Hammasini o'zim tushuntirib beraman. Qanunda biz video rolikni boshladik. Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari, bugungi videomiz menyusida Bruno Fernandes APLni yondirmoqda. Benzema hali Messi qila olmagan ishni amalga oshirdi. Conte ishdan bo'shatiladimi? Ma'lum bo'ldi. Keza uchun kurash avjiga chiqdi. Grand klublar harakatda. Shu va shunga o'xshash eng qiziqarli futbol xabarlari siz aziz obunachilarim uchun. Unda biz video rolikni boshladik. Manchester United yarim himoyachisi Bruno Fernandes iyun oyi yakunlari bo'yicha Angliya Premier Ligasida ikkita sovrinni qo'lga kiritdi. Portugaliyalik futbolchiga iyun oyining eng yaxshi futbolchisi va o'tgan oyining eng chiroyli gol muallifi sovrinlari topshirildi. APL matbuot xizmati bergan xabarga ko'ra, Fernandes tomonidan Brighton darvozasiga urilgan ikkita goldan bittasi eng chiroyli gol sovriniga ega chiqdi. Bir futbolchi ikkita sovrinni qo'lga kiritishi APL tarixida ilk marta sodir bo'ldi. Real Ispaniya chempionatining 35-chi turi doirasida Alavesni qabul qilib 2-0 hisobida g'alaba qozondi. Uchrashuvning 12-chi daqiqasida Karim Benzema penaltidan hisobni ochgan bo'lsa, fransiyalik futbolchi 50-chi daqiqada Marc Asensioning goliga assistentlik qildi. Shu tariqa Benzema La Liga tarixida barcha 12 oyda gol urgan va golli uzatmani amalga oshirgan dastlabki futbolchiga aylandi. Barselona hujumchisi Lionel Messi 11 oyda gol urgan bo'lsa, barcha 12 oyda assistni amalga oshirgan. Ammo argentinalik futbolchi iyul oyida o'z hisobiga hali gol yozmadi. Ma'lumot o'rnida, Ispaniya chempionati uchrashuvlar uzoq yillardan beri ilk marta iyul oyida o'tkazilmoqda. Chelsea yarim himoyachisi Willian Tottenhamga o'tishga yaqin turibdi deb xabar beradi The Sun nashri. Manbaning xabariga ko'ra, 31 yoshli braziliyalik futbolchi shporlar bilan shartnoma borasida kelishuvga erishgan. Xabar qilinishicha, Chelsea futbolchiga yangi shartnoma taklif qilgan, ammo tomonlar kelisha olmagan. Endilikda hujumchi jamoani erkin agent sifatida tark etadi. Ma'lumot uchun, 2019-2020 yilgi mavsumda Willian Chelsea safida 43 to'p o'tkazdi. Uning hisobida 11 ta gol va 9 ta golli uzatma bor. Ispaniya chempionatining 35-chi turi doirasida Real o'z uyida Alavesni qabul qilib, 2-0 hisobida g'alaba qozondi. Qirollik klubi darvozaboni Tibo Kurtua La Liganing joriy mavsumida 18 ta uchrashuvda o'z darvozasidan gol o'tkazib yubormadi. Bu borada Real rekordini takrorlash uchun belgiyalik posbonga bitta quruq o'yin qoldi. Bu ko'rsatkich bo'yicha rekord Francisco Buyoga tegishli bo'ldi. U 1986-87 yilgi mavsumida qaymoq ranglar safida 19 ta bahsda o'z darvozasi daxlsizligini saqlab qolgan. Italiya matbuotida Inter bosh murabbiy Antonio Conte'ning iste'foga chiqarilishi to'g'risida xabarlar tarqaldi. Jurnalist Gianluca Di Marzio bu ma'lumotni rad etdi. Hozirda klub murabbiyini iste'foga chiqarish variantini ko'rib chiqmayapti. Ma'lumotlarga ko'ra, klub va murabbiy biroz kelisha olmayapti. Conte jamoaga tajribali futbolchilarni olib kelmoqchi. Inter rahbariyati esa asosan yoshlar bilan jamoa qurmoqchi. Napoli yetakchi futbolchilari bilan yangi shartnoma borasidagi muzokaralarni davom ettirmoqda. Tez orada Napoliklar rasman Peter Zelinski bilan yangi shartnoma imzolaganini ma'lum qiladi. Gattuzoning xarizmasi juda kuchli, u ajoyib yigit. Biz biroz oldin muzokaralar olib bordik. Tez orada rasmiy ma'lumotlar taqdim etiladi. Men bu yerda o'zimni yaxshi his qilyapman. Napolda qolishni xohlayman, deydi futbolchi. Eslatib o'tamiz, Zelinski 2006 yildan buyon Napoli safida to'p tepib kelmoqda. Joriy mavsumda u A seriyada 30 ta o'yinda maydonga tushdi. Fiorentina hujumchisi Federico Chiesa faoliyatini Newcastle'da davom ettirishi mumkin. Bu haqda La Nazione yozmoqda. Manbaning xabariga ko'ra, qarg'alar yozgi transfer oynasida bir nechta top transferlarni amalga oshirmoqchi. Eslatib o'tamiz, Chiesa xizmatiga shuningdek Inter va Turinning Juventus klublari ham qiziqish bildirmoqda. Binafshalar futbolchini yana bir mavsum o'z safida olib qolmoqchi. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha.